170 qism. Yosin surasi fazilati. Yosin surasida Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqiqiy payg'ambar ekanlari, Iso alayhissalom tomonidan Antokiya shahriga yuborilgan elchilar ko'rgan kechirgani, Habib Najjor ismli kishi iymon yo'lida jonini fido qilishi, quyosh, oy, yulduzlar ilohiy qonuniyat asosida harakatlanishi bayon etilgan. Shuningdek, jannat va do'zax ahllarining qiyomat kunidagi holatlari, tavhid masalasi, qayta tirilish haqligiga dalolat qiluvchi oyatlar keltirilgan. Yosin surasi fazilatlari to'g'risida ko'p hadisi shariflar rivoyat qilingan. Ularda aytilishicha, kimda-kim bu surani ixlos bilan o'qisa, hojati ravo bo'ladi. Xavf xatarda bo'lsa, xotirjamlik topadi. Kambag'al bo'lsa, boylikka erishadi. Mahbus bo'lsa, ozodlikka chiqadi. Qarzdor bo'lsa, qarzini oson uzadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar. Yosin Qur'onning qalbidir. Kim uni Alloh roziligini, oxirat kunini istab tilovat qilsa, gunohlari kechiriladi. Uni o'liklaringizga o'qinglar. Yosin surasini o'liklarga o'qish ikki xil izohlangan. Birinchisi, o'lim to'shagida yotganlarga o'qiladi. Ikkinchisi, Yosin surasi savobi mayyitlarga bag'ishlanadi. Jumhur ulamolar birinchi qavlni ma'qullashgan. Nima uchun o'lim to'shagida yotganlarga Yosin surasi o'qiladi? Buning hikmati nimada? Gap shundaki, Yosin surasi qiyin damda o'qilsa, Alloh taolo banda ahvolini yengillashtiradi. Xususan, jon chiqish paytida tilovat qilinsa, rahmat tushadi. Ruhning tanadan chiqishi oson bo'ladi. Zero, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qaysi bir mayyit huzurida Yosin surasi o'qilsa, Alloh unga yengil qiladi deb aytganlar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilishicha, Nabiy sallallohu alayhi va sallam har bir narsaning qalbi bor. Qur'onning qalbi Yosin surasidir. Kim uni ixlos bilan o'qsa, Alloh o'sha kishiga Qur'onni 10 marta o'qish savobini beradi deganlar. Yosin surasi Qur'onning qalbi deyilishiga sabab surada qalb bilan bog'liq masalalar, Allohning vahdoniyati, risolat, qayta tirilish bayon etilgan. Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda kim Yosin surasini tunda o'qsa, o'sha kechada gunohlari mag'firat etiladi deyilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim kun avvalida Yosin surasini o'qsa, hojatlari ravo etiladi deb aytganlar. Qaysi bir banda tong otganida Yosin surasini o'qsa, Alloh uning gunohlarini kechiradi. Bundan tashqari Qur'onni 10 marta xatm qilish savobini oladi. Barcha hojatlari ravo etiladi. Demak, boshiga tashvish tushgan, og'ir ahvolda qolgan kishi Yosin surasini o'qsa, Alloh unga najot beradi. Murod maqsadiga yetadi. Aslida har xil bid'at xurofotlar o'rniga Alloh va Rasuli buyurgan ishlar qilinsa, mushkullar ariydi. Qiyinchilik bartaraf etiladi. Bid'atlar hech qanday foyda bermaydi. Qolaversa, xurofiy odatlar ancha-muncha sarf-xarajat talab qiladi. Bu ham yetmaganidek, banda irim-sirimlar tufayli gunohga botadi. Ibn Abbos roziyallohu anhu shunday degan: Kim tong otganda Yosin surasini o'qsa, kechgacha kuni yengil o'tadi. Kim uni tun avvalida o'qsa, tonggacha tuni yengil o'tadi. Biz mo'min musulmonlarga faqat oxirat saodatiga emas, dunyoda ham muvaffaqiyat qozonish yo'llari o'rgatilgan. Buni mana shu rivoyat misolida ko'rish mumkin. Yahyo ibn Abu Kasr aytadi: Kim tong otganda Yosin surasini o'qsa, kechgacha xursandchilikda bo'ladi.
kim uni kech kirganda o'qsa, tong otguncha xursandchilikda bo'ladi. Buni tajribada sinagan odam bizga xabar qilishicha, Yosin surasi Qur'onning qalbidir. Demak, Yosin surasi quyidagi fazilatlarga ega. Birinchisi, Yosin Qur'onning qalbi. Ikkinchisi, Yosin surasi o'qilsa, ruhning tanadan chiqishi osonlashadi. Uchinchisi, Yosinni o'qigan kishiga Qur'onni 10 marta xatm qilish savobi beriladi. To'rtinchisi, Yosinni ixlos bilan o'qigan banda gunohlari kechiriladi. Beshinchisi, tongda yoki kech kirganda Yosin surasini tilovat qilgan odamning mushkullari oson bo'ladi. Hojatlari ravo etiladi. Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Nabiy sallallohu alayhi vasallam Yosin surasi ummatimdan har bir inson qalbida bo'lishini xohlardim deganlar. Shuning uchun har bir mu'min musulmon banda Yosin surasini o'qib o'rgansa, yod olsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tavsiyalariga muvofiq ish bo'ladi. Ziyovuddin Rahimning Qur'on qalblar shifosi kitobidan.